Orzu, umid bilan yashash hayot mezoni. Maqsadga chorlagan manzillar bisyor, xayrixohlar ko'p, lekin to'g'ri tanlov nurli kelajak uchun qo'yilgan muhim odamdir. Yigirma ming nafarga yaqin talabaning orzu va maqsadlarini o'z bag'riga olgan bu samolyot bugun kelajak sari yuksak parvoz qilmoqda. Uning qanotlarida ilm bor, taraqqiyot bor, muvaffaqiyat va imkoniyatlar bor. Termiz davlat universitetida tahsil olayotgan minglab yoshlar bugun bilim orqali o'z taqdirini yaratmoqda. Yurtimiz va dunyo taraqqiyotiga munosib hissa qo'shish uchun yuksalmoqda. Bu parvoz shunchaki samolyot parvozi emas, bu parvoz orzular parvozi. Bu parvoz ilm, fan, innovatsiya va katta maqsadlar parvozidir. Fursat g'animat. Oqil qaror bilan bu samolyot yo'lovchisiga aylaning. Agar siz ham o'z kelajagingizni mustahkam bilim, zamonaviy ta'lim va cheksiz imkoniyatlar bilan bog'lashni istasangiz, Termiz davlat universiteti jamoasiga qo'shiling.